біздің бүгінгі хаятымыз мамбы Польша, Словакия, Румыния, Шархи Европа давлетлері бару. Шылар білен біз тенгләштік. Қазақстанды яшаш бақыт мы? Яңғы сұрау Қазақстанды дүнионың ең бақытлы турта давлетіден біттәс деп топкен. Сұрау жарионыда Қазақстан халтың 80%-дан артықырағы бүгін өзлерінің бақытлы екенліклерден әйтішкен. Gallup International buyurtmasi asosida o'tkazilgan yangi so'rovda Qozog'istondan boshqa qolgan biror bir sobiq shuro davlati baxtlilar to'rtaligiga kira olishmagan. O'zbekiston esa yangi so'rovda nada eng baxtlilar va nada eng baxtsizlar ro'yxatidan joy olgan. Bugun Qozog'iston qozog'istonliklarni dunyodagi eng baxtli, baxtiyorlardan biri deb topgan yangi so'rov natijalari mintaqaviy ekspertlar diqqat e'tiborini o'ziga tortmay qolmagan. Bor yo'g'i bundan 5-6 yilcha burun Qozog'iston Markaziy Osiyoning jiddiy iqtisodiy bo'hron ichidagi davlatlaridan bittasi edi. Shunday ekan, Qozog'iston bunga qanday qilib muvaffaq bo'ldi? Bugun Qozog'istondagi baxtlilik, baxtiyorlik tushunchasini nimalar, qanday omillar belgilamoqda? Bu odamlardagi asrlarki boriga shukr qilish kerakligi borasidagi dunyoqarash, mentalitet bilan bog'liqmi yoki Qozog'iston, qozog'istonliklar yanada boyib, farovonroq, baxtliroq hayot kechira boshlashgan nishonasi. 4 yildirki, 5 yildirki, 4 yildan oshib ketdi. Shu tanga bir joyda turibdi. Bu dunyodagi mana bu xalqaro valyuta jamg'armasining Jahon bankining kriteriyaga yarasha eng stabilniy pul shu eng xalqqa eng ishonchli pulda shu o'zgarmasa shunga odam xalq xursand bo'ladi. Bu juda katta natija. Ikkinchisi, men Rossiya deyapsiz-a, Rossiya oxirgi 3 yilda rostdan ham juda qiynaldi. Oldingi 1% pastga ketdi, o'tgan yilgi 1% o'sib berdi. Shu vaqtning o'zida eng shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kiradigan Qozog'iston plus ki o'tgan yili 5%ga yalpi ichki mahsulotning o'sishini ta'minladi. Bu degani Qozog'istondagi shu iqtisodiy reformalar, investitsion reformalar endi o'zining natijasini beryapti. Bahoni qimmatlagandan qo'rqish kerak emas, qaytaga bu bahoning yuqori bo'lgani shuni ishlab chiqaradigan odamlarning oyligini ko'tarishini degan narsa. Uni sotib oladigan odamlarning imkoniyati ko'p bo'lishi muhimroq. Agarda men masalan benzin bilan hisoblaydigan bo'lsak, biz shu Qozog'istondagilar shundan 10-15 yil oldingidan ko'ra bugungi oyligimga benzin bir 20%ga qimmatlagan bo'lsa, mening oyligim bir 50%ga o'sib ketdi. 450-500 dollar bizda o'rta oylik. 90 kilogram bir oyda go'sht sotib olaman. 1200 litr benzin sotib olar ekanman. Bizning bugungi hayotimiz mana bu Polsha, Slovakiya, Ruminiya, Sharqiy Yevropa davlatlari bor-ku. Shular bilan biz tenglashdik. To'g'ri, 1-3% nima deydi, muhtoj odamlar bor. Ular albatta ko'chaga chiqib, biz muhtojmiz, bizga mana bu bahoni qimmat bo'lib ketgani qiynalyapmiz deydi. Balki mazginda bir pensionerlar bor. Shular bor, davlat ularga yordam berish masalasida o'tgan yili juda ko'p bir programmalar qabul qilindi. Hozir endi bizdagi eng bir ko'rsatkich yalpi ichki mahsulotni jon boshiga chaqqandagi bizniki shu SNG davlatlarining ichida birinchi o'ringa chiqdi. Rossiyadan ham o'zib ketdik. Qozog'istonda naborot 500 ming odam kerak, chet ellardan 600 ming odam bizning Qozog'istonda ish ishlayapti. Yaqinda deydi, bir 5 yilning ichida chetdan bizga kelib ishga biz jalb qiladigan odamlar 1 millionga yetadi deydi. Ish joylarini ko'paytirishyapti. Oliy bilim olish uchun abituriyentlar emas, vuzlar orqasidan yurib, yugurib yuribdi-da, xuddi Yevropadagi o'xshagan. Testni topshirgandan keyin xohlagan joyingizda 4 ta vuzni tanlab kirib ketaverasiz. Hozir endi O'zbekistondan bizga bir 15 ming student bizga kelib o'qiyapti. Shu reformalarning natijasida men o'ylayman, balkim shu sabablardir. Shunaqa bir odamni davlatni tartib chiqarish imkoniyatiga, ya'ni u komanda yig'ib olib, shuningsa, bu birinchi, ikkinchisi ochiq siyosat. Qozog'iston iqtisodiy tomondan hamma tomoni ochiq siyosat qildi. O'rta Osiyoga kelgan investitsiyaning 85%i Qozog'istonga keldi. Bittalar aytadi, "Voy, Qozog'iston dedi, hammasini shunga chet elga berib qo'yibdi" deydi. Ularning hammasi shu sotmesni predpriyatsiya Qozog'istonniki yuridiskiy.
Adamlarga aylık veri yaptı, salık öle yaptı, işlerken produksiyelerini Kazakistan'da satı yaptı, çetelge eksport öle yaptı. Kazakistan 33% yalpı içki mahsulatını çetelge çıkardı. Ne kadar devlet kem. Muhumlardan biri bank siyasatı bizde reformlar şu Evropa'dakilerden. Kazı Cahan Bankı, Halkara Valuta Cemkarması, Evropa Tarakiyat Bankları Kazakistan'ın bank tizimini Evropalı tizim bilen çekleştire yaptı. Bücet sahası da hem katta reformlar buldu. Adamlarını rağmarlandıradigan sistema tüzüldü bu bücet tizimide. Köprak çıkarasan mı? Köprak pul alasan. İşlemiysen mi? İş taraf tüleysen. Şu 4-5 de misalını açsa boladı. Ama Kazakistan'ı dünyanın en baxtlilerden biri deb topgan yangi so'rovdan sanoqli haftalar o'tib, mamlakat etnik nizolarga sahna bo'lgani ham bor gap. Kunigacha yuz bergan to'qnashuvlar kamida 10 kishining umriga zomin bo'lgan, yana 10labni yaralagan. 10lab hovli joy va do'konlarga ziyon yetgan. Hodisada mahalliy qozoqlar, asli xitoylik musulmon donganlar bilan to'qnashishgan. Qozog'iston prezidenti darajasida e'tibor topgan bu nizo sabab borasida hali hanuz aniq bir xulosa rasman aytilmagan. Yangi so'rov yaqinda Gallup International buyurtmasi asosida Rossiyada Garamir tadqiqot markazi tomonidan o'tkazilgan. Unda dunyoning 52 yaqin davlatida 10 minglab kishining fikri o'rganilgan. Qozog'iston dunyoning Rossiyadan keyin eng katta sondagi O'zbekiston fuqarolari mehnat muhojirligida band davlati bo'ladi. Rossiya esa bu gal dunyoning eng baxtsiz 10 ta davlatidan bittasi bo'lib chiqqan. Bugun Rossiyada o'zini baxtliman deguvchilar soni 50% ga ham yetmagan. Bunaqasi o'tgan 6 yilda kuzatilmagani bilan so'rov mualliflarining diqqat e'tiborini o'ziga tortgan. Bu ikki davlatda mehnat qilayotgan o'zbekistonliklar soni jami millionlarga yetadi. Ular har yili ortga, O'zbekistonga yuborayotgan mablag'lar esa milliardlab dollarni tashkil etadi. Bu pullar orqasidan esa millionlab o'zbekistonliklarning tirikchiligi o'tadi.